Olur. Gelişti mi mihmanlar? Bahs meydanındaki adminlerimiz. Hop. Kim var? Biz bilen de mevzuda muamma açık yaptı. İki de grup Müslümanlarımız ortası da gelişme açılık boptu. Şu meselede bir ortalarını eşitip ıslah kılıç edeceğimiz var. Kim gebelemiz avuç söz? Kana adminlerimiz. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abdülkadir Akat, izin misiniz? Ben Mehmet'e Roldan'ın damla ağzı bir 5 minütte şuram ona damla keyin boşayım ben. Bunun geçen menge eğer buran takır kendisi olsa yapırsa eşitip durarım. Hop. Ölümle savunmuşsa. Hop, meni o'zimni kuzatishim bo'yicha men sizga nisbatan meni pretenziyam yo'q hozircha. Lekin eshitgan xabarlarimizga ko'ra, men bir 3 marta mi 4 marta takrorladim. Ilmiy bahs maydonida axi degan bir profil bor. U axi degan profil yoshligida 3 marta otib, 2 marta ilib olingan bola. Bittasida kalla bilan yerga tushgan, o'sha bilan qotib yurgan bola. Musulmonman deyishi mumkin. O'zidan katta allomayi oxirgi zamon yasab olishi mumkin. Arab tilidan ta'limoti yo'q. Ahli ilmlarni, musulmonlarni to'g'rirog'i unga o'xshab kallasi bilan yiqilmagan odamlarni kofirga chiqarib yuribdi. Men bir aytdim, "Ho birodarlar, bunga o'xshagan odamlarni gapini eshitishga ummat muhtoj emas. Ularni bloklanglar, bunga imkon bermanglar." deb ta'kidlagan edim va o'zingiz yaxshi bilasiz. İlmi bahs maydoniga juda ko'p kirish imkoniyatim bo'lmayapti. Ora-orada bir kirsam, axi savollarga javob berayotgan, yana kimnidir kofirga chiqarayotgan, yana demokratiya gapini, yana o'zini jamoasi bor bularni. Muvahhidlar deb qo'yishadi. O'shalar bilan birga kirib olib har xil gapni gapirayotgan, boshqa joyga odam tortayotgan, yana takfir qilayotganini ko'rib qoldim-da. Endi o'tda asosiy adminlardan bittasi benimcha Abdulqodir aka siz. O'shaning uchun e'tiroz sizga bo'lyapti shekilli. Buni agar izohlay oladigan joyingiz bo'lsa, aytsangiz, inshaalloh harakat qilamiz birodarlarning o'rtasini isloh qilishga. Ha, inshaalloh izohlayman. Faqat asosiy pretenziya bo'lmas, nomlar shu pretenziya qilguchilar o'zlari aytishib olsin, shunga hammasini qo'shib izohlaganimiz yaxshiroq. Ha. Kim gapiradi qani? Qanaqa pretenziya bor? Abbas aka. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Abdulqodir aka bilan biz alohida gaplashib, bunaqa qilib o'tirib, nima qilganmiz? Bugün ko'tarilgan mavzuni yana boshqatdan boya isloq qilish ekan maqsad. Biz ham shuni tarafdorimiz. Yo, pretenziya bormi? Hozir Abdulqodir domla Abdulqodir akaga nisbatan o'sha bahs maydoni, ilmiy bahs maydonida Abdulqodir aka o'sha axi degan kallasi ketgan qotmadiron shilpindiriqqa so'z berayotganlarga e'tiroz bormi yo u kishi so'z bermayapti bunga? Kim so'z beryapti axiga o'zi? Keyin u gapirayotganda boshqalarni ovozini yopib qo'yyapti Abdulqodir aka degan gap ham eshitdim-da qayerdadir. Bu ham shunaqa gap bormi? Bugun shunaqa bo'pti, men ko'rganim yo'q, lekin uni men aytmadim. Kim aytdi, kim bor o'zini guvohi bo'lganlar? Aytib yuboringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Shunaqa narsa ikki marta bo'lgan domla bilganlar eshitdi bor, javob unaqa qilishadi, to'g'irlab ketishadi. Bir panda degan profil bor, tanisangiz kerak. Ashu kishi bilan bo'lganda ahli tarafi olingan shaxsan Abdulqodir aka taraflaridan yuzlarga aytibman. Keyin adashmasam uni oyog'ini birodarlar aytishgan, o'zlari to'g'irlab yuborishadi. Robiya ibn Haysam degan birodar paytida ham ahini tarafi olingan, ya'ni o'sha gruppani adminlari shu ahini tarafini olishib qolgan birodarlarni yopishgan.
Endi u yoqdan nima bo'lgan? Ahi, ya'ni mushrikka chiqargan, anaqani, shu bir birodari, u birodar keyin so'kkan. Yomonroq gaplab so'kkan. Lekin ahi ash yerda qolyapti-yu, mushrikka chiqsa ham, u birodar so'kingani uchun, qani ikkalasida ham arab o'tyapti, lekin u birodarga daje qilib chiqarib yuborishyapti chatdan. Isqirchit qo'yishyapti, ahi degan qolyapti. U bir marta emas, ko'p marta shuni tarafini olishlar bo'lyapti. Unga so'z ham berilyapti. Endi u yog'i Abdulqodir akaga emas, u yog'i boshqa bir anaqalarga adminlar shunga so'z berishyapti ko'proq ahiga ham. Shu yon bo'lishyapti-da uni tarafini olib. Gruppadan chiqarib yuborishmayapti. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xo'p. Yana nima e'tiroz bor? To'g'ri, asosan ahini gapirishiga hech kimning qarshiligi yo'q. Abdulqodir aka bu yerda ham admin bo'lib turib, buni gap gapirayotganini ovozni o'chirish kerak degan yo'l qo'yib berilyapti. Bitta bunda ham emas. Undan keyin embrion, hali evolyutsiya, u yoqdan Lamarckda boshqalar qilib gapirayotganlarga ham yo'l qo'yib berishyapti. Shunda ham muammo. Axi ham bor, atestga kirib gapirganda ham o'g'lan gapini gapiryapti. Endi admin sifatida, asosiy admin sifatida Abdulqodir akaga shu pretenziya ketyaptiki, ovozini o'chirishmayapti. Xo'p. Xo'p, ba'zi yana bormi? Ha, yana bitta narsa bor. O'sha anaqa bo'lganda shunaqa joyi bor, mana Abbos o'zi ham biladi. Ilmiy bahs maydoni maniki, kirgun kelsa kir, kirmasang bor chiqib ket deb turib, Abbos akani haydalganini ham bilamiz. Shuning uchun bunaqa narsa Ya hozir meni bilishimcha shu Abbosxon bilan Abdulqodir aka o'rtalarida isloq bo'lgan menimcha. Hozir masala o'sha ummatni tafriqaga solib, kuchsizlantirib, dushmanni qo'liga oyoq qo'lini bog'lab berish uchun bu ahli sunna val jamoaga muxolif shunaqa shilpindiriqlarni chiqarilgan siyosiy ma'noda. O'sha shilpindiriqlarda bitta vakili axiy qo'pol qilib aytganda mustahab qilishni bilmaydi shular. Yuzma yuz kelsaydi shu bolalarni bir gaplashardik-da kelmaydi. Juda katta ehtimol bilan oilasiga bir foydasi ham tegmaydi shularni. Lekin bular musulmonlarning o'rtasiga ixtilof soladi. Tafriqa qiladi. Alloh subhanahu va taolo tafriqa qilmanglar. Fatafshala va tadhhaba rihukum degan. Bo'shashib qolasizlar, ya'ni kuchinglar ketib qoladi degan. Buni dushman bilgani uchun ummatni kuchini ketkazishlikni yagona uslublaridan biri ichimizdan shunaqa odamlarni chiqarib musulmonlarni urushtirish. Buni achchig'ini tortdik. Mustaqil bo'lgan paytlarimizda yomon achchig'ini tortdik. 99-yilda qattiq achchig'ini tortdik. 2005-yilda buni achchig'ini tortdik. Ulamolarimizni ro'yxatini tuzib olib, bular qatl qilishga harakat qilishdi. Nimaga ulamolarni qatl qiladi bular? Xalq ulamolarini gapini eshitib, ularni basharasini ko'rib qolganligi uchun. Orada 2016-yilda ham atroflarida qattiq achchig'ini tortdik. Keyin biroz ahli sunna val jamoa da'vatchilarining ko'ksiga shamol tegib, yelkalari oftob ko'rganda bularni qochadigan teshiklari qolgani yo'q. Bu hizb-i tahrir bo'ladimi? Xavorij itlar bo'ladimi? Bu sunnat inkorchilari bo'ladimi? Orada biz haligi dam olib turgan paytimizda ateistlarni urib-urib masaqa o'tirdik. Dam olayotganda. Endi bu xavorij bo'lgan boshqalari ro'baro kelishlikka aqllari ham ilmiy salohiyatlari ham, duhlari ham yetmay qoldi. Yuzma-yuz gaplasha olmayapti bular. Lekin biroz endi dini diyonatdan qiziqishi bor odamlarni ichiga kirib tafriqa qilishyapti. Shuning uchun aytgan edim Abdulqodir akaga ham shaxsan o'zlariga aytmaganman-u, o'sha guruhga kirganda oxirgi bir ikkita suhbatda gapirganman. Axiy degan profildagi odamga bu joyda so'z bermanglar. Ilmiy salohiyati bo'lsa kesin. Demokratiya haqida gaplashmoqchimi? Kesin. Ilm bilan gaplashamiz. Ilmga aqli yetmasa, kallasi tomga chiqishga aqli yetmasa, nima qiladi sakrab? Dedim. Savolga, ya'ni ilmiy savolga, ilmiy bahsga aqli yetmagandan keyin musulmonlarni o'rtasini urushtirishga
ularını asrab yürüş gerekmez. İlmi manada. Deyip etken edim. Yani devam et etken edim. Şimdi Abdülkadir Aka eğer tohtagen bulsa da şu masada bu içi bildiriş verse de ki yine yani yaklaşalımız. Boşaldım. Birinci köşe kendimdir avazın yapıp deyende ki yapken zahf vereyim. Bugün ben özü rolda bulamam her daim. Küse tamam olas. Lekin aralaşmıyım ben. Eğer aralaşken bulsam ben kendimdir savağa cevap vereyken bu sefer bolla. Hamma cevap vermez. Bilgen adam cevap versin, bilmegen indeme otursun deyip aralaşamam olas. Başka hiç kanepe savunlarına cevap vermeyeyim ben. Siz hadır... Özür, siz ilmi bahs meydanında hadır admin misiniz? Üç boş adım yok ben. Hop, ahini çıkarıvarış doğrusu da teklifimi eşitkendiyiz de avval. Eşitkendim ben, çıkarıvargenim ben. Hop, onu yine kim koşu yaptı? Ben 10-20 günden beri korganım yok oldu. Şimdi bugün geldi, bugün. Bugün gelişi bilen Allah'ın güvahlığı da ettim ki, ahi, siz bir yerge eğer Ronlars'ı organış için gelirken uzayız, merhamet oturayım. Lekin problemi sizde hak ya ki nahak yapırışlıgızda maz bir yerde. Problemi sizde yapırışlıgızda olas. Siz eğer yapırgan bu sayız, kötü hüccetli gel yapırın, bu mesele için oturayım deyip durup, bana etkanım hali soğuyken yok. İnce bir 3-4 saat oldu. Kirdim gördüm, kirip kör öyle sıra şu yerde ettim. Hayır ben sizi haydamayayım ama. Lekin eğer eşitme olsun bu sayız eşitip oturayım. Lekin yurtta bir de problemi var ki sizde bir yerde yapırışlıkızda problemi var. Siz yapırmazsan eşitin dedim. Hop keyin. Yani kaydıp etsem Mahmubi bile ahi ekelası birbirini sen deyip durup kanakadır bir numayken ekelasını boğazını uçurdum ki orta olan. Yurttaki auditoriya sizlerde birbirlerinizde hakarat kılıçlıkızda eşitlikle mecburmaz. Eğer baba da şuna ortalarda adavat olsa anal içkiki otup yaplaşırlar deyip ikilasını ağzımı ile ölçürdüm. Bitti Mahbubi ile ölçürmedim. İkilasını yaptım. Çünkü hakkım vardı. Yani birbirine hakarat kılıyken ilk kişinin ağzımı ölçürdüm. Her daim o şu muhakkut kuralıma geldiğim için ağzını ölçürüp çıkıp yetip kalıp aldım. İşte mantığım her daim işte ben. Yani sizi, sizi halis insanlardan da bilemez doğruyan. Siz ağır basık tecrübeyiz var. Lekin sizde bu ise, şu ateistler bilen bugün bahsede, sizden hem hatta ki o da ağır hakaretli yapla çıkıp gitken, ateistler yazıp alıp, mene Müslümanın en adablisi deyip, onu yem misal kılıp yürüşken. Lekin bilemez, insanda şuna kengi sabır kasası toladigen cahı var. Bu da ki muamma, ahi bilen, ahi profilideki şilpindirik bilen, Mahbubi profilidagi talibi ilim, ahli ilimlerini teng ko'rishdi. Ular ortasında teng bo'lishi mumkin emas. Axi problema qilyaptimi? Uni allaqachon profildan haydab yuborish kerak. Aqli yetsa kesin, xohlasa yuzma-yuz, xohlasa onlayinda. O'tirib, o'sha demokratiyani kufur deb, musulmonlarni kofirga chiqarib, o'zidan boshqa odamlarni dinsizga murtadga chiqaradigan odamga Mahbubi kabi bu xalqqa millatga halol haromni qo'lidan kelgancha o'rgatib kelayotgan ahli ilmni ovozini o'chirish to'g'ri emas. U problema chiqib kelayotganligi anchadan birim bor. Ahi kabi xavorij jamoalar bor joyda har doim musulmonlar problemada bo'lgan. Shu ahiga o'xshagan profillerini İslam düşmanları bilen bahsini görmeyiz. Her daim problemi muamma Müslümanlarına nispeten. Yani özünü boyu 1,5 metr, 3 metrlik adamga sakraydı bunlar. Bitti şapalak uyu varsayız, burçakı oturup alıp kavuşu vanna deyip oturar. Lekin bu şarapsızlarını internette buna hangi ahli ilimlerine sakrap cancel çıkarıp, onların sansıraşke, asabını oynayıp, hakaret kılışke, mecbur kılışke, yol koymasligimiz kerek. Degen taklif bu arada menge. Şunun için, sizden iltimas, boş admin ekensiz, beni önce vaktim bu mu yaptı? Ahini, tavbesi izhar bugünce, tavbe kıldım ben, ahlusun neval cemaage kaytemen, digünce,
ilmiy bahs maydonidan band qilishingizni iltimos qilaman. Band qiling, umuman uni kirmasin. Qaysidir yo'l bilan kirib, boshqa profi bilan kelsa, gapini eshitib o'tirmanglar. Chunki u ilm olmaydi u. Va undan ilm ham olmaydi. Uni biz trik, ya'ni eksponat sifatida foydalanib, bahsga kirsa, gaplashib tushuntirib beramiz. Mana xavorij deganlari shunaqa bo'ladi. Bularni boshida o'sha ishkan joyi bor, kallasida miyani o'rniga takfir bor. Bo'ldi. Ko'rsatib beramiz. Mana shunaqa deymiz. Lekin bularni suhbatga chorlab, savolga javob berib, uni savolini, fitna savolini javobiga chiqarishimiz nima bo'ladi? Fitnaga sabab bo'lyapti. Shuning uchun uni ban qilishlikka hamma menimcha tasdiqlasa kerak. Foydasi yo'q bola. Qachonki tavbasi izhor bo'lsa, u yo bu yoqda aytsa-ki, tavba qildim men. Ahli sunna val jamoaga qaytdim. Qur'on yodlashga o'tdim. Mana endi sekin asta dinimni o'rganib boraman desa, kirib eshitib turishiga ruxsat. O'shanda ham eshitishga, ma'lum bir muddatdan keyin gapirishga ruxsat beramiz. Bularning o'zining jamoasi bor. Borsin o'sha yerda o'ylasin. Borib o'zini burchagida qubini o'ynab o'tiraversin. Nima qiladi bizni tiniq suvimizni bulg'onch qilib? To'g'rimi? To'g'ri. Ko'pchilik ta'kidlayapti shuni. Endi bu yoqda o'sha sababli bu yoqda mana Abbos xon bilan boshqa birodarlar bilan sizni o'rtangizda sovuqchilik bo'lishi to'g'ri emas. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqulloh degan Alloh taolo. Albatta mu'minlar birodar ekan, nimaga ahli bid'at bo'lganlarni ham mu'min deymiz u keskin muomala qilyapmiz ularga desak kimdir shunaqa savol bersa, salafdan shunaqa rivoyatlar bor. Ahli bid'atning savolini eshitmasdan Sufyon as-Savriy qo'llarini quloqlariga tiqib chiqib ketganlar. Ahli bid'atni. Nimaga desa, ahli bid'at islom ummatining ichidagi gangrena. İçimizdagi kofirniku muomalasini qilib qo'yamiz. Lekin bular musulmon ko'rinimda islom ummatini parchalaydi. Bu islom ummatining ichida katta ixtiloflar bo'lib ketganda Quddusni fathi uchun harakat qilaylik. Quddusni Ayyubiy fath qilamiz deganda yo'q degan u kishi. Hozir kuchimiz yetmaydi. Nima qilishimiz kerak desa, oldin ichimizdagi ixtiloflarga barham berishimiz kerak. Ichidagi mana shunaqangi o'sha davrni sharafsiz axiy nomidagi odamlarini chinqiratgan. Chinqirab tashagan. Ularni hammasini parokanda qilib tugatib bo'lgandan keyin ikkinchi etapda Quddusga borgan, Quddusni fath qilgan. İçimizni tozalamaguncha biz o'rnimizdan tura olmaymiz. İçimizga kirib olgan odamlarga nima qilishimiz kerak? To'g'ri pozitsiyani ko'rsatishimiz kerak. Boshqa birodarlarimiz haqingizda fikrlari yaxshi, inshaalloh. Sizni ham o'ylayman. Mulohazali, og'ir bosiq, tajribali insonsiz. Men o'zi taxmin qilardim, siz ahli bid'atlarning zahasini yegansiz hayotda. Shunaqa taxmin qilardim, balki noto'g'ridir. Va keyinchalik to'g'ri yo'lga fidokor bo'lib, shu to'g'ri yo'lni mulohazasini qilib yurgan odamsiz deb bilardim men sizni. Shuning uchun hurmatingiz joyida bizning nazdimizda Abbos xon bilan ham inshaalloh birodar bo'lib olinglar. Ikkita guruhga bo'linib olish to'g'ri emas. Bahs maydoni ham o'zimizni do'stlarimiz ahli sunnaning insonlari, ilmiy bahs maydoni ham ikkalasi. Mana bugun bitta bahsni yurityapmiz. Ertaga nasib qilsa u yoqda bir-birimizni qo'llab-quvvatlab ahli sunna kam birodarlar. Ahli sunnadagi fidoi insonlar kam qadrimizga yetaylik. Yetaylik qadrimizga. Hamma vaziyatga qarab shunday o'tib ketadi. Mana hozir meni hayotimda o'zim tajribamni ko'p aytaman. Shaxs muhim emas-da. Nikita Makarenko degan LGBT targ'ibotchisi ilmiy asosda isbotlab berdim. Bu Xennik bilan bo'lgan ya'ni uchrashuvlari, Xennik O'zbekistonda LGBTni rasmiylashtiraman degan missiya bilan kelgani Agneshka bilan bitta Webster universitetida o'qituvchi bo'lganligi, Agneshka o'zbeklarni bachchavoz
degani Miraziz Bozorovni qo'llab-quvvatlagani hammasini isbotlab peshonasiga yopishtirib qo'ydim. Men ustimdan shikoyat qildi. Shikoyat nima? Obro'sini, shonini to'kkanimishman. Kelarda ham obro' bo'lar ekan, shon bo'lar ekan. Turkiyada bitta ke aytgandi, men dindor keyman deb. Bular shunaqa odamlar, ya'ni bularni qalbim toza degan formulasi bor. Xo'p, shu informatsiya chiqqandan keyin qarab turibman, menda hammasi turibdi. Qarab turibman. Hozir kunuz nima debdi? Kunuz Abror Muxtor Ali Tuhmat xabar tarqatgani uchun 15 million 50 barobar jazolandi deb qo'yibdi bir joyga post. Keyin 6 millionga tushibdi u. Kelishibdi-da endi o'rtada. Kelinglar endi 6 millionga tushiraylik deganmi? Endi Tuhmat maski Tuhmat tarqatmaganman. Nikitani Nikita Oy deb yozganman. Nikita xonimni bunga jahallar chiqibdi. Nikita Oy emas ekan u kishi. Shu bo'yicha filologiya 5 ta anaqa bergan, ekspertlar xulosa bergan, Nikita Oy shonini tushiradi degan. Shu bo'yicha Abror Muxtor Aliyga necha 20 barobar 20 barobaringiz 6 million bo'ladi. 6 million jarima qo'llanildi. Bu jarima men uchun sharaf. Kelajak avlodlarim meni inshaalloh robbil alamin Abror Muxtor Ali degan ajdodimiz bo'lgan K.T.larga qarshi yurgan 6 million shtraf buni uchun sharaf medaliyasi bo'lgan deydi inshaalloh. Deydi. Lekin Kun.uz nima deb tarqatyapti? LGBTlarni himoyachisi pozitsiyasiga turib olyapti. Qalampir ham yozibdi tuhmat tarqatgani uchun. Bular bitta joydan ko'chirgandir-da, lekin o'tdagi odamlarga biz safni qanday belgilab olishligimizni bildirmoqchiman. O do'stlar, kammiz, fidoilar kam. Qadrimizga yetaylik. Men senga jonimni fido qilaman deydigan odamlar ko'p. Bittasi askerda aytgan edi. Kecha menga jonimni fido qilaman degan odamlar bor edi. Bugun qani desa yondagisi, "A kecha o'lib ketgan havaza" dermiş. Kecha yo fido qilib olgan ekanda ular. U gap bo'ladi xolos. Fidokorlik amalda ko'riladi. Ya'ni maydonga tushganda ko'riladi. Stolni ustida bundoq yurib olish kerak, bundoq yurib olish kerak deyuradi hamma. Napoleonga o'rgatishgan. Stol ustiga o'tirib olib, Misrga bunaqasi borish kerak edi, mana bu chiziq bilan borish kerak edi deganda Napoleon aytgan. "Ha, stol ustida chizaverasan" degan. U maydonda unaqa sa'y etgan oson emas degan. Shuning uchun do'stlar, birodarlar, bir-birimizni qo'llab-quvvatlash. Menga qo'llab-quvvatlash talab qilmayapman. Ahli sunna val jamoani qo'llab-quvvatlash kerak. İmam Ahmet aytganlar, ko'zlarida yosh bilan aytganlar. O'g'illariga aytganlar, "Hey o'g'lim" deganlar. Ahli sunna kam bo'ladi deganlar. Topsang mahkam ushla, ko'rsang qo'llab-quvvatla, yonida tur deganlar. Birga o'lsang shahid bo'lasan deganlar. O'shaning uchun do'stlar, bir-birimizni ahli sunna val jamoa kemasida ekanmiz, qadrimizga yetaylik. Bu axiyga o'xshagan kalamushlar kemani teshadi xolos. Axiyga o'xshagan kalamushlarning vazifasi kemaga nima uchun chiqarilgan? Teshish uchun. Butun boshli kemani cho'ktirmoqchi, cho'kmaydi-da, lekin shuni harakatida bo'lar. Axiyni kalamushni sababidan do'stlar bir-biriga qarshi bo'lmasin. Axiy to'g'risida bo'ldi, nima qildik? Endi domla boshqa aytilgan pretensiyalarga javob bersam-u, keyin masalan agar maqsadimiz isloh bo'ladigan bo'lsa, tangani teskari tarafini ham bir gaplasak bo'ladi-da, to'g'rimi? Bo'ladi. Masalan, bir taraf aybdor bo'lib, bir taraf har doim oppoq bo'lib qolmaydi-da. Shuning uchun avval pretensiyalarga javob berayin. Mayli. Jamshid to'g'risida ham gapirishdi. Qarang domla, men nima uchun axiy tarafida bo'lganim yo'q aslida. Lekin axiy men o'ylagan gapni gapirganligi uchun mana odam to'g'ri aytdi dedim haqiqatdan. Nima uchun deganda, u Jamshidning og'zidan chiqqan gap men ahli ilmlardan so'rab oldim birinchi. Masalan, vallohi agar Halilloh shotda bo'lsa, men ko'zim yaxshi olmaydi. Halilloh degan qori shotda bo'lsa, birinchi so'rab oldim. Halilloh, mana shu gapni gapirgan odam nima bo'ladi desam, dindan chiqardi.
Hop, Abduqodir aka, bir narsa, bir uzr gapingizni bo'ldim. Bu mavzudan xabarim bor. Bu mavzuda siz haqlisiz. Panda profilda yurgan bola, ya'ni u bola mendan ham bir 20 marta so'radi shekilli. Ilmiy bahs maydoniga adminlikni menga bering, unaqa manaqa deb. Men o'sha gapni bahsda xabarim bor. Panda ateistlarni ichiga kirib olib, shariat to'g'risida kufr gaplarni gapirgan. Bu sabab bo'lib, mana men haqliman degan profilni axiga bermasligimiz kerak. Bu gap to'g'ri, sizdan to'g'ri aytgansiz, ahli ilmdan so'ragansiz, ahli ilm ham to'g'ri aytgan. Panda bu joyda kufr gapni gapirgan. Bunaqa shariat bo'lsa menga kerak emas degan. U to'g'ri emas u, kufr gap. Men islomdan bariman degan. Ha, o'shani aytyapti. To'g'ri. Men bariman degan. To'g'ri, men uni xabarim bor, uni ovozlarda ham eshitdim men. Kufr gapni gapirgan, keyin aylantirdi. U panda eshitib ham turibdi bizni. Men buni axir aytganlik uchun to'g'ri demadim. Yo'q, tushundim sizni. Men gapimni tushunmayapsiz. Mana shu shunga o'xshagan johil odamlarni qoqilishini sabab qilib axiga yana bir imkon bermasligimiz kerak demoqchiman. Siz to'g'ri aytgansiz. Ahli ilmlar to'g'ri javob bergan. Bu bilan panda kofir bo'lib qoldi deyilmaydi. Kufr gapi gapirdi deyiladi. Kufr gap ekanligini tushuntiriladi. Menimcha panda profildagi odam bu gapi uchun tavba ham qildi. Qayerdadir eshitganday bo'ldi. Tavba qildi. Inshaalloh tavba qilsa u o'rniga tushadi. Xo'p. Keyin uchinchi narsa, ya'ni ateistlar va deistlar degan bo'lsa, mikrofonlariga ularga imkoniyat beriladi deyildi. Xo'p, o'zi bizning maqsadimiz nima o'zi? Yo, bunda ham haqlisiz, to'g'ri. Buni ham men sizni qo'llab-quvvatlayman. Ateist keladimi, deist keladimi, ilmiy bahs bo'ladigan bo'lsa, o'zi zotan shunaqa. Dinsiz va dindorlar guruhi edi boshida. Men ilmiy bahsga aylantirib qo'yganman. Bu haqida sizga e'tiroz yo'q. Asosiy e'tiroz musulmonlar o'rtasida sovuqchilik tushirayotgan bid'at ahli bo'lgan kalamush o'zi o'sha majoz bilan aytganda axi profili. Unga imkon bermasligimiz kerak. Qolgan e'tirozlarga men ham qarshiman. Siz to'g'ri pozitsiyadasiz deb o'ylayman. Endi bitta savol chiqyapti. Orada o'sha bahslarning ichida siz demokratiya din degan masalani qo'llab-quvvatlaganmisiz? Ha, qo'llab-quvvatlaganman. Din degan narsani emas. Men aytganmanki, bu yerda o'sha tangani ikkinchi tarafiga o'tdik bo'lmasa hozir. Bu yerda bir kuni kirsam, bahs bo'lyapti, bahs emas, bir qanaqadir shunaqa bir spor bo'lyapti. Men lekin har doim indamay eshitib o'tiraman. Bir 30 ta yoki 40 ta odam bor. Uxlasanglar. Kimdir biroq Fardavs degan profil o'rtaga chiqdi-yu, hozir o'rtoqlar demokratiyani kim nima deb o'ylaydi dedi. Kimdir aytdiki, men kufr deyman dedi. Kimdir aytdiki, men kufr demayman dedi. Mavzuni boshidan aytmayapman, indorlosini aytyapman-da, Fardavs agar bor, mandaqa bo'lgan edi deydigan bo'lsangiz, men endi maqsadini aytib qo'yayapman. Lekin bu yerda nima bo'ldi desa, nima bo'ldi desa, ular aytdiki, keyin Abbosni chaqirdim, atdim. Abbos naqa yuring dedim, boshqa chatga olib kirib, Abbos, mana bu sizlar ko'tarayotgan narsa hozir odamlarda ikki bo'lvoradi. Ya'ni o'rtadan janjal chiqadi. Bunaqa mavzularni ko'tarmanglar, ilmsiz odamlar biz hammamiz. Ilmsiz odamlar ilmsizligini tan olib, bunaqa mavzularga kirish kerak emas. Hozir bittasi kelib, bitta savol bersa qo'qilasiz. Deb addedi bitta chatga olib kirdi. Ya, bo'ldi gap yo'q, aka siz aytganingizni qilamiz deyishdi. Yo'qotinglar bu mavzuni. Ya'ni o'rtada bir ilmli odam yo'qmi? Bu mavzuni yo'qotinglar dedim. Desam xo'p dedi. Lekin qaytib kirdik ekalamiz o'sha sport bo'layotgan mavzu qaysi chatlik esimdan chiqib qoldi. Chiqqanimizdan keyin Abbos aytdiki, endi o'rtoqlar dedi. Kallama kalla so'raymiz dedi. Majetda 30 ta odam o'tirgan bo'lsa hammadan so'raymiz deb Firdavs ikkovi. Hozir shuni so'ramasak bo'lmaydi dedi. Kim demokratiyani kufr demagan bo'lsa yoki degan bo'lsa, biz taraf kim u, dushman taraf kimligini aniqlashimiz kerak hozir dedi. Hozir boshqacha gaplashuvdik-ku degan gapga quloq solishmadi. Keyin qarasam o'shunaqa o'rtadan shunaqa bir bo'lishlik kelib chiqadi. Agar bular kallama-kalla so'raydigan bo'lsa aniq bir janjal chiqadi. O'sha janjalni oldini olishlik uchun men aytdimki, o'rtalar to'xta dedim.
Men demokratiyani küfür deyman dedim. Nima deysan dedim. Şu men aytdim. Men küfür deyman demokratiyani, lekin men islomdan boshqa hamma narsani küfür deyman dedim. Endi agar pretenziya bo'lsa menga ayt, odamlarning o'tasini bo'lma ikkiga deb turib, men bitta narsani oldini olish uchun aytdim. Lekin biron marta men hali shu mahalgacha voy o'rtoqlar kellar demokratiya haqida gaplashaylik. Mana shu demokratiya kufur, hammamiz kufur demasak bo'lmaydi degan bironta odam meni tilimdan bu gap chiqqanini aytib bera olmaydi. Meni ishim bu yerda bironta bir bilmagan odam kelib, bilmagan narsasini qorakalardan so'rab olsin. Men shuni nazorat qilaman xolos. Yani başka işim yok. Karasam şu ortanı bozuşluk için kelleme kelle hazır hem var revize kılığımız deyken şurada ortaya teklif şu diyor. Bir ay tamam birinci dedim. Başkalardan sonra mı? Hop ilmi. Tamam. Tamam. Uşunaka masalalarda ilmi bahs maydanıda ahli ilimler bosa mavzunu kurtarış gerek. Yetiş imkaniyatı bu gende yetiş gerek. Bu mesele toxtatıp koygen yaxşı. Şimdi aslında agar sizde o'zingizda mana shu shu mavzu bo'yicha demokratiya kufur deymizmi, din deymizmi, kufur deyishimiz uchun uni din deb atashimiz kerakmi degan masalalarda sizda ya'ni ta'kid bo'lgan, tugun bo'lib qolgan nimadir savol bormi? Men bir ilmiy asosda oxirgi nuqta sifatida qisqaroq aytib beraymi yo o'zi tushunib tushunchangiz bormi? Kerak emasmi? Men o'zim meni tushuncham bor, alhamdulillah meni otam 6 yoshimdan o'qitgan. Hamma tushuncham bor. Men tilida shahodati bor har qanday insonni musulmon deb bilaman. U namoz, u masalan amallarni qila olyaptimi, qila olmayaptimi yoki bir gunohga gunohlarni masalan ochiq-oshkora yoki yashirin qanaqadir gunohkor bo'lib qolyaptimi, u men uchun farqi yo'q. Shahodati bor odamni musulmon deb hisoblayman. Tilida bormi? O'ldi, bu sen uchun musulmon odam. Yo, bo'ldi. Shaxslar to'g'risida tushundik. Shaxslar to'g'risida tushundik. Hozir sistema to'g'risida siyosiy harakatlar bor. Demokratik jamiyatlarni kufur jamiyatlar deb o'ziga ergashganlarni ishontirib olinsa, siyosiy harakat bor orqasida. Bizning fiqhiy kitoblarimizda kufur davlatiga jihod qilish vojib bo'ladi. Masalan, bir jamiyatni biz demokratik jamiyat ekanligini tan olsak, demokratik jamiyatni kufur deb odamlarga singdirsak, ikinci manhala nima bo'ladi? Endi bu davlatga jihod qilish kerak degan gapni qo'zg'aladi. O'shaning uchun qilinadi o'zi odatda. O'zidan so'rasangiz, Ukrainadaman deydi, Turkiyadaman deydi, o'zi ham shunaqangi qaysidir demokratik jamiyatda bo'ladi. Lekin siz yashayotgan joyi demokratik jamiyat kufur davlat deyishga harakat qiladi. Bu o'rgatilgan. Mohiyatga tushunmaydi, mavzuni ijtihodini bilmaydi, masalan, asli qayerdan chiqqanini bilmaydi. Shart emas. Kufur davlat deb e'lon qilsa, ikkinchi manhada jihod e'lon qilinadi. Jihod e'lon qilinsa nima deyiladi? Birinchi etapda kufur davlatdagi musulmonman degan iymoni bor odam davlatdan hijrat qilsin deyiladi. Nimaga? Chunki kufur davlatda yashayotgan musulmon ham kofirning hukmida bo'ladi. Agar jang bo'lsa, o'ldirsa, diya to'lamaydi, xun to'lamaydi degan fiqhiy qoidalar bor. Bu qoidalarni avvaldan tayyorlab olib, birinchi etap savol berib, masalan, Ahmadiy jamoa bilan gaplashsangiz, Ahmadiy emas, Qodiyoniy jamoa bilan gaplashsangiz, nimaga Iso alayhissalom o'ldi deyishlik urg'u beraveradi. Chunki tayyorgarlik bu. Iso alayhissalomni o'ldi dedirib olsa, keyin o'sha najosatni ustida o'lib qolgan G'ulom Ahmad Qodiyoniyni mana shu Iso deyishga olib boradi. Tayyorgarlik bu, siyosiy harakat bu. O'shaning uchun aytayapman men. Jamiyatni demokratik tizimini kufur deyishlik siyosiy harakat. E'tiqodimizda qanaqa desa, masalan, sizga savol. Injil kufurmi, kufur emasmi? Injilni haqiqiysi bo'lsa kufur emas. Hozir qo'limizda turgan Injilni, hozir qo'limizda turgan Injilni mutlaqo kufur deb ayta olamizmi? Yo'q. Nimaga desa, Rasululloh nima deganlar? İçide o'zgarmagani ham bo'lishi mumkin deganlar. To'g'rimi? O'zgargani ham bor, o'zgarmagani ham bor. O'zgarganini e'tiborga olib, hammasini kufur desak, o'zgarmaganini ham kufur deb qo'ygan bo'lamiz. Allohning nazdida to'g'ri narsani kufur degan bo'lib qolamiz, xato bo'ladi. Rasululloh nima dedilar? Injilga iymon keltirdik deymiz. Bu Injilda o'zgargan, o'zgarmagani bor deymiz.
Mana shu ehtimol bilan injilni aytyapti Rasulullah. Injil bo'lmasa amaldan qolgan. Unga amal qilayotgan jamoalar bor. Endi demokratik tizimda kufr deganingizda demokratik tizimni ichida islomiy qoidalar bor. İslam keldi-yu, hamma qonun qoidalarini buldozerda haydab bir chuqur qazib ko'mib tashab yangi qonun qoida olib keldi emas-da. İslam kelganda qonun qoidalar bor edi. Haq to'g'risini Rasululloh taqrir qildilar, davom etdi, noto'g'risini o'zgartirdilar. Hatto ma'lum bir manhalada noto'g'ri tizimga o'zlari ham amal qildilar. Masalan, Zaydni o'g'lim dedilar. Zayd ibn Harisani qo'lidan ushlab odamlarni oldiga olib chiqdilar. Payg'ambar bu dedilar. Zayd ibn Muhammad dedilar. Jahiliyat paytida bu amal bor edi. Ha? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni amalga oshirdilar. Keyin nima bo'ldi? Alloh taolo buni noto'g'ri ekanligini hayotlarida tatbiq qildi. Zaydga Zaynabni olib berdilar. Zayd Zaynabni taloq qildi. Iddasi o'tib o'tmasdan payg'ambar alayhisalom nikohlarga oldilar Allohning oyati bilan. Endi bitta hodisani aytaman. Yana payg'ambar alayhissalotu vasallamni eng yoshi ulug' farzandlari Xadicha tul-kubrodan tug'ilgan Zaynab bintu Muhammad ibn Abdullah radhiyallohu anhu. Anha Zaynab onamiz. Rasulullohning qizlarini oti ham Zaynab bo'lgan. Shu Zaynabni kimga berganlar? Kim edi? İbn Rabi' menimcha hozir. Kim edi u kishi? Keyinchalik sahobi bo'lganlar. İbn Rabi' turmush o'rtoqlari kim edi? Abul As İbn Rabi'. Abul As İbn Rabi' radhiyallohu anhu. Müşrik edi. Müşrik edi. Peygamber sallallohu alayhi ve sallam peygamber bo'lishlardan oldin unga nikohlar bergan edilar. Hali nikoh joriyasi nikoh jarayoni davom etmasdan turib Rasululloh payg'ambarlik risolatini da'vat qilishni boshladilar. Abu Jahl, Abu Lahab, Utba, Shayba, Nadir ibn Xoris, Voyl ibn Utba boshqalar Abul As ibn Robiyaga kelib, Muhammadni qizini qo'yib yubor deyishgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ularni nikohlaganlarida Jahiliyat nikohi bilan nikohlaganlar, hali vahiy kelmagan edi. Jahiliyat nikohida nikohlangan edi ular. Islom ta'kidlagan nikoh emas edi u. Qur'ondagi fankihu ma tobalakum oyatiga muvofiq emas edi va ankihul ayama minkum oyatiga muvofiq emas edi. An nikohu sunnati hadisiga muvofiq emas edi. Bular aytilmasdan oldin jahiliyat paytida nikohladilar. Abul As ibn Rabi'ga kelib Abu Jahl aytdi. Qizimni beraman, qo'yib yubor Muhammad qizini dedi. Payg'ambar alayhisalom yo'q, Abul As aytdiki, yo'q dedi. Men dedi Zaynabni yaxshi ko'raman va men erkakman dedi. Aytib qo'ygan gapimga amal qilaman dedi. Keyinchalik Hazrati Ali Abu Jahlni qizini olmoqchi bo'lganlar, ikkinchi xotin qilib. Fotinim onamiz kelib turib payg'ambarimizga shikoyat qilganlar. Kuyovingiz yangi bitta xotin olmoqchi. Kim? Abu Jahlni xotini, qizini. Keyin jamoat to'plaganlarda "Hoy musulmonlar" deganlar. Jahiliyat paytida menga va'da bergan kuyovim Abul As ibn Rabi' va'dasida turdi, gapiga vafo qildi. Men bilan kelishgan gapiga, ahdiga vafo qildi. Payg'ambarning qizi bilan Allohning dushmanining qizi bitta nikohda jamlanmaydi. Aliga ruxsat bermadilar. Shu hodisalarni men hozir qisqaroq qilib aytaman, oldin aytib berganman. Shu kifoya qism birodarlar. Demokratiya kufr degan ishtonini bog'ichini bog'lashni bilmaydigan bolalarga ishonmaylik. Ilmiy asosni aytaman, islom kichkinagina tor doiradagi din emas. Nima bo'ldi? Hali Abul As ibn Rabi musulmon bo'lmasdan Zaynab musulmon, Rasululloh hijrat qilib ketganlar, Zaynab Makkada qolib ketgan. Abul Asga odam jo'nat, Abul Asga ya'ni safar qilib Madinada qo'lga tushib asir tushib qolgan paytida Abul Asni ozod qilish uchun Rasulullohning qizlari Zaynab Xadicha onamizdan qolgan taqinchoqni jo'natdi. Fidya o'laroq. Payg'ambar alayhissalom Xadicha onamizning taqinchoqlarini ko'rib yig'laganlar. Turmush o'rtoqlari esga tushib. Keyin
o'sha Abul Osni asr olgan sahobalardan iltimos qilganlar. Sizlardan iltimos shuni qo'yib yuboringlar, taqinchog'ini ham qaytib beringlar deganlar. Sahobalar ham ko'ngillari ezilib aytishgan, ya Allohning rasuli, bir og'iz so'zingiz, Abul Osga ozodsan, taqinchog'ini berib yuborishgan. Keyin Abul Os chaqirganlar payg'ambarimiz. Hali mushrik, hali islomga kelmagan, musulmon emas. Musulmon bo'l deganlarida yo'q degan. Unda seni qo'yib yuboramiz-da, bitta shart bor. Nima shart? Borib qizimni menga jo'natib yubor deganlar. Qizimni menga jo'natib yubor. Bo'pti deb va'da bergan. Va buni evaziga asrga tushgan fidya sifatida qo'liga tushgan mol mulklarni ham u omonatdor savdogar edi. Makka mushriklarining molini Shomdan tijorat qilib olib kelyapti. U mollarni ham beringlar dedi. Rasululloh aytdilar, berishdi. Olib bordi. Borib hamma moli mulkini Makka mushriklariga berib, keyin kelib musulmon bo'lgan. Musulmon bo'lganda payg'ambar alayhissalotu vasallam Zaynab bilan Abul As ibn Rabi'ning nikohini yangilamaganlar. Jahiliyat paytida o'qilgan nikoh islom tasdiqlagan. Jahiliyat paytida o'qilgan nikohni islom tasdiqlagan. Demokratik tizimda islom tasdiqlagan har qanday qonun musulmonlar uchun amal qilsa bo'laveradigan qonun. Agar kimda-kim demokratiyani mutlaqo kufr deyotgan bo'lsa, unda demokratik jamiyatning ichidagi shariatga muvofiq qonunlarni ham kufr degan bo'ladi, o'zi bilmagan holda kufrga tushadi. Nomma-nom, shaxsma shaxs, amalma amal bahs bo'ladigan bo'lsa, unda boshqa gap. Masalan, Makarenkoga o'xshaganlarni targ'ibot qilayotgan, tashviqot qilayotgan so'z erkinligi, vijdon erkinligi, ozchilik huquqi, gender tengligi, feminizm kabi tashviqotlari ham demokratiyaning qaysidir davlatlarda amaldagi qonunlari. Biz buni qabul qilmaymiz. Butun siyosat bosim qilmaydimi? Qabul qilmaymiz. Kerak bo'lsa shtraf to'laymiz. Kerak bo'lsa jinoyatchi deb e'lon qilsa jinoyatchimiz deymiz. Unga qarshi turamiz. Lekin demokratik tuzumda 90% atrofida musulmonlarning huquqlariga, islomlarga muvofiq bo'lgan qonun qoidalarini amal qilaveramiz. Islom tarixini o'qigan odam juda yaxshi biladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin 4 sahoba, keyin hazrati Hasan radhiyallohu anhu, keyin u kishidan keyin Husayn radhiyallohu anhu, u kishidan keyin Marva Muaviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhu ajma'inlar davrida islom kengayib ketdi. Kengayayotgandan keyin undan keyin Yazid bo'ldi, undan keyin Abdulmalik ibn Marvon bo'ldi, Abdulloh ibn Zubayr bo'ldi, Mus'ab ibn Zubayr bo'ldi, Hajjoj maydonga keldi. Keyin Abu Sufra, Muhallab ibn Abu Sufra mujohidlardan, bular qo'mondonlikni qo'lga oldi. O'sha paytlarda havorij jamoalari bor edi. Ya'ni ayollar saltanatga chiqdi. Ularning hammasida Harun ar-Rashid davriga kelganda Abbosiylar davrida davlatni boshqarishga iloj topolmaganlaridan odamlarga iltimos qildi, ilmiy odamlarga, ilm bilan shug'ullanganlarga. Davlat boshqaruvi uchun menga qoida yozib beringlar. Abdulloh ibn Muqaffa qoida yozdi. U qoida Arastuning kitobidan olingan. Va u kitobdagi qoidalarni Qur'on va sunnatning usuliga zid kelmagan holda yozib berdi. Davlat boshqarishdi. Kufr deyildimi? Yo'q. Boshqaruv, boshqaruv. Insoniy qonuniyatga, shariatning asoslariga zid bo'lmasa joiz bo'laveradi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat bor, sahih rivoyat. U kishi aytadilarki, ma ra'al muslimuna hasanan fa huwa 'indallohi hasanun va ma ra'al muslimuna qabihan fa huwa 'indallohi qabihun dedilar. Musulmonlar jamoasi hasan, yaxshi degan narsa Alloh nazdida yaxshi. Musulmonlar yomon degan narsa Allohning nazdida ham yomon dedilar. Bu rivoyatni sharhlagan ulamolar al-muslimuna kalimasidan ahli ilmlar, zavil basiralar,
aql egalari ummat qabul qilgan zotlar ko'rgan narsani aytishgan, avomni emas. Demak, bugungi kunda ulamolar kengashi hammasi fuqarolik jamiyatini musulmonlar uchun yashashga layoqati bor dedimi? Megarlashimiz boshqasiga. Deyildi. Yuqoridagi dalillar bu axiyga o'xshagan 1000 ta bolani belini sindirib yuboradigan dalillar. Bu tushunmaydi zotan. Shuning uchun kimni shubhasi bo'lsa, mana hozir savolini bersin, javobini olsin, ilmiy asosda Qur'ondan chetlanmagan, sunnatdan chetlanmagan, salafning fahmidan chetlanmagan tarzda javobini beraman. Har bitta gapimga Qur'ondan oyat keltira olmasam, hadisdan dalil keltira olmasam, sahobaning qavlidan dalil keltira olmasam, mazhablardan dalil keltira olmasam, olmanglar. Dalil keltira olsam, abrori gapi bo'lmasin-da endi u. Shu kunga qadar abror o'zini gapini gapirmadi-da. Nimaga bular to'g'ri bahsdan qochib faqat montaj shantajga o'tib ketdi? Chunki to'g'ri bahsga aqllari yetmasligini sezib qolishdi. Bu maqtanish emas. Bu maqtanish emas. Bu Allohning fazli. Bu narsani ustozlarimizning ijobat duosi deb bilaman men. Bemalol gapirishga imkoniyat yo'q edi bir paytlar. O'shaning uchun jihodni ham gapira olmadik, hijratni ham gapira olmadik. Mana shu axiyga o'xshaganlarni qo'liga qop ketdi. Ular gapirdi, odamlar ho, haqiqiy ilm bu yoqda ekan deb borib qurbon bo'ldi. Oilaviy qirilib ketdi. Endi biz gapirishga imkoniyat topganimizda gapirdik. Ha, ancha muncha mas'uliyatni zimmamizga olib gapirdik. Bizga qarshi bo'lgan muxolifat jinoyatchi muxolifat. Bizga qarshi bo'lgan muxolifatni qo'lida qurol bor. Hayotimda 5dan ortiq suyuqasga uchraganman men. Qo'rqqanim yo'q, qo'rqmayman ham. Bundan keyin ham. Qo'rqmaslikka qasam ichib qo'yganman. Chunki Alloh taolo qo'rqma degan. Vallohu ya'simuka minan nas, Rasulullohga aytgan. Alloh sizni odamlardan saqlaydi degan. Alloh va'dasi bor, Rasulullohning qoldirgan meroslarini to'g'ri ilmiy san'atga asoslangan shaklda yetkazamiz, Alloh asraydi. Shu yo'lda musibatlarimiz biz uchun ajr bo'ladi. To'lagan shtraflarimiz inshaalloh jannatdagi qasrlar bo'ladi. Jinoiy javobgarlikka tortsa boshimizni kundaga qo'yib ketaveramiz. Nimaga qaytmaymiz? Lekin tangani ikkinchi tomonini ko'rishimiz kerak. Shu jamiyatda 95% musulmon yashayapti. Bu musulmonlar demokratik jamiyatda yashayapti. Svetoforning qizilida to'xtayapti. Sarg'ida tayyorgarlik qilyapti. Yashilida o'tyapti. Kofir bo'ldimi? Yo'q. Demokratik jamiyatning qonun qoidalariga amal qilishlikda kofir bo'lmaydi. Buni kufur deyish, ya'ni ateistlarning uslubida inkor ustiga qurilgan xolos, ilmiy asosda isbotlab bera olmaydi. Yana kimdadir shu ma'noda, endi Abduqodir aka sizda ham agar savol bo'lsa bering. Mana shu joylarida men kufur deb bilaman degan joyingiz bo'lsa ayting. Bizni gapimiz bilan muvofiq kelsa, to'g'ri deymiz. To'g'ri gapingiz to'g'ri. Gapimiz bilan muvofiq kelmasa, ilmiy asosda keltirib beramiz. Xo'p, domla bitta narsa aytaman. Keyin assalomu alaykum, ustoz yaxshimisiz? Biz gaplashyapmiz hozir, qanday? Xo'p, demokratiya mavzusida masalan o'sha insonlarda o'ziga yarasha, masalan meni o'zimda ham fikr bor. Lekin bismillah. Benim maksadım insanlarga demokratiyanın nimaligini tushuntirishlik emas. Benim maksadım musulmonlarga, men shu admin bo'lib, mana 2 yil 3 yildan beri turaman. Benim maksadım musulmonlarga o'zlarini dinini tushunishligiga qanaqadir bir vosita bo'lishlik xolos. Ya'ni bo'lganda ham qanaqa desa o'zim emas. Ilmli deb bilingan, ilm haqiqatdan ham bilar deb bilgan odamlarimni o'sha musulmonlarning savollariga javob berdirishlik. Tamam. Bu tema meni ishimda. Tamam, bu haqda sizga e'tiroz yo'q, lekin o'sha kirib demokratiya kufur degan bahsni ilmiy odamlar bo'lmaguncha ko'tarmaylik. Ilmga aloqador odam bo'lsa ko'taramiz, bahslashamiz, tamam. Bo'lib tushunarli sizning gaplaringiz. Alloh ajr bersin. Qarang. Endi boshqa tomonga ham o'tamiz. Axiy masalasiga endi o'tamiz, chunki men qo'qusdan chaqirganlar uchun umuman hozir maqsadlar nimaligini tushunganim yo'q edi-da, lekin bomla bitta narsa aytib qo'yaman. Haqiqiy taniganimga 2 oy yoki 3 oy bo'ldi meni. Tamam. Men immuni shu abdot orqali taniganman. Tamam. Qanaqa qilib tanigansiz desangiz,
Mana shu imini shu Abbosni vallohi, axir siz gapirsangiz odam ko'payadi deb turib, o'zlari tortib kelardi bu odamni. Men hayron bo'lib, bu odam kim o'zi? Men bu odam tanimasdim. Qachon keldi bu odam? Deb turgan birdaniga endi ular o'zlarini o'rtasida qanaqadir masala ko'tarilgan bo'lsa, hozir kirayni men o'qib qolyapman-da. Yo, sizni kirayni qilmayapmiz. Men uzr yana gapingizni bo'laman. Sizni qora deb aytmayapti hech kim. Inshaalloh, sizni ahli sunna val jamoadan degan gumonimiz g'olib. Undan tashqari, axiy to'g'risida oxiri keskin gaplarni gapirganimdan keyin juda ko'p shu ahli sunna val jamoaga tobi musulmonlarimiz to'g'ri tushunib yetishdi, foydasi yo'qligini bilishdi. Men o'sha paytda aynan shu axiyni tortib kelgan odamlar falonchi deganingizda o'shalarga ham qattiq gapirganman. Nimaga tortib kelasizlar buni? Kim bu? Din o'yinchoqmi? Dinni o'tirib olib, bahsga odamni ko'paytirish uchun o'rganadigan narsa emaski, xavfli, xatarli hududlar bor deb gapirganman. Shuning uchun Alloh ajringiz bersin. U tarix, istoriya menimcha shart emas. Siz haqingizda bu yerda yana birodarlar o'zi gapirar. Gumonlari inshaalloh yaxshi siz haqingizda. Bundan keyin chegaralarni chizib olsak, axiy va uning komandasi aqlimiz yetadi. Qur'ondan, sunnatdan, salafning fahmidan, usuldan shu masalada bahsga tayyormiz desa, uyushtiramiz. Xohlang bu joyda, xohlamang ilmiy bahs maydonida. Ungacha ularga imkon bermaylik. Shu iltimosim bor sizlar ham va boshqa birodarlar ham. Bo'ldi, o'sha imkoniyat berilmaydi, lekin o'sha imkoniyat berilguchagi voqiyani men ham aytib olishim kerak-da. Yo, uni bildik. Odamlar o'shalar kelib turib, o'zlari meni ustimdan arz qilishligi qanaqa bir? Yo, u o'sha kuni ham oxirgi marta siz gaplashgan kuni bor odamlar. Bular atayl men kuzatdim-da, zapisda ham hattoki eshitdim. Ungacha juda apoq-chapoq bo'lib turgan odamlar sizni chaqirib olib, ozgina sizga eshittirib, "Voy axiy, meni kim deb o'ylaysiz?" deyapti. Xato edi, to'g'ri. Meni tezroq kofir deng, domla eshitsin deyapti-da. Tushunyapsizmi, bu juda bir nomardchilik-da bu. Eshittirib so'ksin sizni deyapti. Mayli, endi isloh bo'lgan narsada bunaqa narsa ko'tarmasak, siz o'zi mulohazali insonsiz. O'sha paytda meni ham gapimni eshitgansiz. Mana shunaqa men haqimda nima deysan, deyishlik noto'g'ri dedim. O'shanda qattiq gapirdim men. O'shanda menimcha Xudodan qo'rqinglar, din o'yinchoq emas, takfir masalasi yengil emas deganman. Endi uni hozir yana ko'tarsak, o'rtamizdagi uhuvvatga, ya'ni soyasi tushadi. Shuning uchun siz ham rozi bo'ling. Siz haqingizni aytgan odamlar hozir bo'tta sizdan ham rozilik so'rab qo'ysin. Bizdan ham rozi bo'ling. Shaxsan men endi ko'p eshitib, mulohaza qilib yurdim. Oxiri mana shu bugunga kelganda. Isloh bo'lish tarafdorimiz. Ikkita musulmon isloh bo'lsa, farishtalar bayram qilar ekan. Alloh subhanahu va taolo xursand bo'lar ekan. Shayton enasini uch qo'rg'ondan ko'rar ekan xullas. Shaytonni enasini uch qo'rg'ondan ko'rsataylik. Xo'p, domla men bitta masalan ikkita mo'min nima desa xo'p deb qabul qiladigan odamman-da. Qabul qiling. Hamma narsam lekin. Lekin qarang-da bitta narsa, isloq qilishlik haqida men o'zim harakat qildim. Hattoki eng yaqini bugun bundan 3-4 soat oldin mana bitta odam kirib isloq qilaylik dedi, men roziman dedim. Bo'ldi gapni, nima isloq qilish kerak? Men xohlagan ustupkaga boraman. Faqat musulmonlar bo'linmasin, ikki tarafga o'tirib olib turib, falonchilar bu fistonchilar degan gap bo'lmasin. Dedim, o'shanda ham juda ham fahsh so'zlar bilan men so'k chiqib ketishdi. Alloh shu sizga arz qilgan odamlar. Yo, xabarim bor. Bo'ldi, shuni xabarim bor. O'sha sizga bekorga yuqorida aytmadim. Asab degan narsa bor, jaholat bor. Shularni bir-biringizdan rozi-rizolik so'rab qo'yinglar. Inshaalloh bundan keyin mana shu kalamushlar o'rtaga kirmasa, biz ya'ni norma davom etamiz. Kalamushlar o'rtaga kirib, kim olib kelgan taqdirda hamda ya'ni biz ahli sunna val jamoani manhajiga birlashishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo qalblarimizni isloh qilsin. Sizga alohida tashakkur. Isloh uchun tashagan qadamingizga Allah ajr bersin. Peygamber aleyhisselam İmam Hasan radıyallahu anhu'nu yelkelerine urup, bu meni nabiram. Kelajakda ikkiga ajragan ummatni birlashtiradi deganlar. Ve Hazreti Hasan radıyallahu anhu haq bola turup, o'zlari haqligidi. Ali'den keyin halife Hasan radıyallahu anhu idi. Boshqaga haq yo'q edi. Haqli bola turup,
İki tomonda 50 mingdan 60 mingdan askar bir-biriga qarab turgan paytida chiqdilar-da, men xilofatdan kechdim dedilar. Haqqimdan kechdim. Nima uchun? Musulmonlarni birlashish uchun. Hozir mana shu jarayonda, mana shu holatda haqqimdan kechdim. Men roziman. Siz to'g'risiz. Birodar qo'lni tashay. Siz bilan o'rtamizdagi hamma narsa muzlar eridi. Bundan keyin birodarni davom etamiz deng. İmom Hasan radıyallahu anhu'nun ajrini olasiz. Kim birinchi qilsa shuni? İmom Hasan radıyallahu anhu'nun ajrini oladi. Bo'ldi guvoh bo'ldilar hammalaringiz. Yana bironta odamdan xushomatim yo'q. Agar masalan dinim uchun bo'ladigan bo'lsa, shaxsimga keladigan har qanday ma'lumotni ko'taraman. Alloh ajizingizni bersin. Din uchun bo'ladigan bo'lsa, siz kana odamdan xushomatim yo'q. Inshaalloh siz shunaqa deb gumon qilardik, mana inshaalloh gumonimiz isbot bo'ldi. Alloh ajringizni bersin. O'sha ilmiy bahs maydonida sizga adminlikni ishonib topshirganmiz. İlmiy bahsini nazorat qilib, yoshingiz ham ulug', yoshlarni boshini qovushtirib, har xil bid'at toifalar. Keyin oxirgi yana bitta gap aytib olayin endi, domla. Xo'p. Bizda svet uchib qoldi. O'sha adminlikka tayinlash masalasi hozir faqat menda. Lekin men juda ham sinalgan, juda sinalgan va haqiqatan ham adminlikka loyiq bo'lgan odamlardigini olib qo'yaman. Kimlardir bilandir janjal ilmli bo'lsa ham, kimlardir bilan janjal qilib, so'kinib boshlaqlagan odamlarni o'zlariga aytib, har doim mikrofoningiz ochiq, lekin admin qilmayman, chunki kimdir birovga zulm qo'yishingiz mumkin, birodar. Ha, shaxsiy manfaatga ishlatishi mumkin, to'g'ri. Ha, to'g'ri. Shaxsiy ko'z-qarashlarga ko'ra. Shuning uchun kuzatib turib, o'sha agar mana shu men ish qilayotgan ishimdan pretenziya bo'lsa, men har doim bironta menga dunyoviy manfaati yo'q bu yerda. Meni vallohi maqsadim Müslümanlar İslam'ını bilmeyen nasılsın damlalardan örgün olsun deyip fakat küzatı oturanma halas. Burada sabır gözüm cevap vermeyeyim ben. Allah damla versin diyeyim. Bu sefer sabır kılayım damla kesin cevap verildi deyip durama. Lekin bana bu başka ilişkilerinde pretenze olsa ben her daim hazırdan teşebbüs çıkıp yetişe razım ben. Lekin pretenze yok olgen olsa ben fitnesiyle fitnesiyle kulak salarmıyım ben doğru düşünüyorum. Yok sizde kaldı adminlik. Sizge sizge ishonib o'sha ilmiy bahs maydonida adminlik davom ettirasiz inshaalloh. Bu yerdagi o'rtada bo'lgan muzliklarni inshaalloh eritinglar. Assalomu alaykum o'zingizlar lichkadami yoki shu maydondami uzr ma'zur aytib qo'yinglar. Menimcha hamma ish joyiga tushadi xudo xohlasa. Salomat bo'ling, bo'ldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Hozir adminlik masalasi ochildi. Bu yerda gapirishga balkim jur'at qilolmayotgan yoki bir tortinayotgan birodarlar yozyapti. Men ham o'zim shaxsan guvoh bo'ldim. O'zimni shaxsiy masalamni ko'tarishim kelmayapti. Domla ichkizga yozib qo'ydim. Bahodir aka degan odam Mahbubiy birodarni chaqirib olib, shaxsan tirishtirdi. Adminligidan foydalanibdi yoki kuzatuvchiligidan foydalanibdi. Tirishtirdi. Siz menga qarang dedi, xato qilishingiz mumkin emasmi dedi. İlmiy masala ketyapti. Mutashobih oyati yoki bu muhkam oyatlar haqida yo'g'imizda g'ayb masalasini ta'bil qilishlik quvvatsiz shaxsiy o'zini fikriga suyanib turib ta'bil qilishlik masala ketyapti. Avom xalq, ya'ni avom xalqni ichidagi bitta odam Mahbubiy birodarni nagli tirishtirdi. Shuni kecha men kechqurun tanbih bersam, sen xotin kishini gapini qilyapsan, gaping bo'lsa menga gapir dedi. Mana shu adminlarning ishidir. Agar adminlarda shaxsan bitta tekshirib, ishonchli bo'lsa, enekingiz saylaydigan bo'lsangiz, bu yerda birodarlar, shakil savol javob qilishlik uchun kelayotgan talab ilim birodarlarimiz norozi. Asha narsani o'zingiz kontrol qilib qo'ying. Keyin axiy masalasida aytyapsiz, meni bu yerda nazarda tutib o'tdinglar, boshqa qildinglar endi. Tushundim masalan. Ya'ni meni kofir deysanmi demaysanmi? Muhammad Siddiq qori domlamiz birodarimiz, talab ilim birodar ashatda savollarga javob berib o'tiruvdi. Siz mana shu gapda gapirdingizmi? Men shaxsan yo'q edim, bolalar aytishdi. Muhammad Siddiq qori aka shuning uchun yerga kirmay qo'ydi oxirgi kunlarda. Axi, siz ash kishini musulmon deb bilasizmi, bilmaysizmi desa, yo'q, bilmayman dedi. Bunaqa gap bo'ldimi Abduqodir aka? Yo'q, bo'lmadimi? Yo'q, Farruh, bir narsani aytaylik. Hozir undoq bo'ldimi, bundoq bo'ldimi, men haqimda gap bo'ldi, men ham gapimni gapirib olay desak tugamaydi-da. Bizi maqsadimiz islohu. Menda ham xato o'tdi, sizdan ham o'tgan, falonchidan ham o'tgan,
degan narsalarni tashabbur chekkaga meni xatoim ma'zur ko'ringlar, men ham sizlarni kechirdim bilan tugatish kerak. Isloq qanaqa bo'ladi? Haq inson o'zini haqqidan kechish bilan bo'ladi. Haqqimni oxirigacha, oxirgi tomchisigacha olaman desangiz hech qachon isloq bo'lmaydi. Chunki haqlar dunyoda o'lchovi yo'q narsalar. Fiqhda shunaqa masala bor. Bir narsaga ayb bo'lib qolsa, masalan, mana mana narsani sotdim men sizga, sotdim. Sotganimdan keyin bunda ayb bo'lsa, o'sha aybning miqdoricha pulni qaytarib olishga iloji yo'q. Nimaga? Aybning qancha miqdorda narxi borligini hech kim bilmaydi. Sotgan qimmat so'raydi, olgan arzon so'raydi. O'shaning uchun nima qiladi? Aybiga rozi bo'lib olsa, olib ketaversin. Yo'q, aybiga rozi emasman desa, molni qaytarsin. Shartnoma shu bilan yechiladi. O'shaning uchun bu fiqhda qoida bor-da, endi hozirgi holatda ikkita musulmon bir-birini o'rtasida isloq qilyapti-da, yo meni xatoimmi miqdorini o'lchaylik, uni aybini miqdorini o'lchaylik desangiz, o'lchov yo'q. Uni Alloh hisob qiladi qiyomat kunida. Zarra misqolini ham tortadi Alloh taolo. Lekin siz bilan biz yuqorida Imom Hasan radhiyallohu anhuni bekorga aytmadim. Haqqimizdan kechadigan joy hozir. Kechinglar. O'sha masalada Abduqodir aka ham to'xtatdim men. Kerak emas u masalani. Palonchi olib keldi, pistonchi olib keldi. Mana bu paytda gapirdim. Mashinaqa qilib o'rtaga qo'yib turib, buni o'ynatish kerak emas. Chiqarib olinglar undan keyin Alloh subhanahu va taolo oramizni isloq qiladi. Isloq bo'laylikdi. Shunaqa quvvat beradi Alloh taolo. Nusrat beradi. Atrofimizdagi odamlar shu kungacha ko'ryapmiz. Birorta ateistni aqli yetayotgani yo'q. Birorta xavorijni ilmiy salohiyati yetayotgani yo'q. U yoqda qodiyoniylarni patini yulib quyoshga qo'yib yubordik. Salqin qidirib yuribdi hozir ular. Ya'ni umuman imkoniyati yo'q ularni ilmiy bahs qilishlikka. Endi biz agar ixtilof qilsak, mana shuncha vaqt isrof bo'ladi. Mana hozir qancha vaqt ketdi? Qancha vaqt isrof qildik? Isrof bo'lmadi inshaalloh, isloh bo'lsak, yani 1 soatdan o'tibdi vaqt. Yig'ishtiramiz-da buni. Faruq, bo'ldi, Alloh uchun sizdan kechirdim deysiz. Ular ham Alloh uchun kechirdim desin. Shu bilan joy keladi. Abduqodir aka aytdi, haqqim halol. Meni ham kechiringlar dedi. Sizlar ham shunaqa deb qo'yinglar o'rtada. Bu masalalarni qaytib eslamanglar. Sen undoq qilding-ku, men bundoq qilodim-ku demanglar. Shunda to'g'ri bo'ladi. Yo, men o'zim shaxsiyatimni talab qilmadim-da, qori bolalar, qovonlarga javob berib turgan bolalar mana shunaqa bir ziddiyatga duch kelyapti. Kirsa adminlar behurmat qilyapti. Hozir shuni gaplashdik. O'sha odamlarga imkon yaratib beryapti. O'shani gaplashdik. Millik masalada pretenziya bormi deb shuni aytdim. O'shani gaplashdik. Hozir Abduqodir akaga aytdik. Ahli ilmlar, ahli sunna val jamoaning talabalari, ulamolari deb xalq guruhda savol so'rayotgan ahli ilmlarimizni hurmatini joyiga qo'yishadi. Kim hurmatini joyiga qo'ymasa, adminni almashtiradi. Ya'ni o'sha kriteriyalarimizdan bittasi shu. Ulamolarni behurmat qilgan admin bo'lishi mumkin emas. Jaholat yuzasidan yoki ahli ilmni qadrini bilmasdan turib ishni qilib qo'yganlar, inshaalloh hozir ham uzr ma'zurga imkonlari bor. Bugun bu suhbatda bo'lmasalar, o'zaro ko'rishganlarida bu uzr ma'zur qilib qo'yishsin. Mavzuni yopishimiz kerak. To'g'ri, admin masalasida hozir biroz ochiq joy qolyapti, lekin Abduqodir aka agar shubha bo'lsalar, u kishi aytdi, adminlarni nazorat qilamiz, tekshirib keyin qilamiz dedilar. Hozir qo'yilganlarda ham chepe bo'lgan bo'lsa, uni ogohlantiringlar. Endi shunaqa ish qilishmasin. Ahli ilmlarimizni ro'yxatini, masalan, kirgan paytda u kishiga ovoz berib, savol so'rab, fiqhiy usuliy ma'noda javob berishini ta'minlab, ro'yxatini qilib qo'yish kerak. O'shalar to'g'risida, ya'ni imomni hurmati avomga vojib. O'sha qoidaga amal qilishimiz kerak. Tushunarlimi? Assalomu alaykum. Qodirlarchi, qodirlar tomosha qilib o'tiradimi? Admin albatta kelib, ikkalasini ovozini o'chirish kerak. Qodirlar tomosha qilib, bitta talabi ilmni kimdir haqorat qilsa, tomoshada qarsa solib o'tiraveradimi? Qodirlarga ham bir uzr, bir sinmayalim. Salomat bo'ling, uni aytib keldik. Qolganlar avom, biz hammamiz avom o'laroq ulamolarni hurmat qilishga majburmiz. Ahli sunna val jamoa bo'lsak.
ulamolarning ba'zi xatolari sababli ularni tamoman faoliyatdan chekkaga chiqarib qo'yishga haqqimiz yo'q. Va hozir bugundan keyin mana hozir hamma uzrlarni qabul qildik, orqani yopdik. Endi bundan keyin admin, asosiy admin nazorat qiladilar. Agar bitta yarimta shunaqangi beodoblik bo'lsa, ahli ilmni ovozini o'chirib qo'yish, uni kalaka qilish, o'rtaga olib, salom xato qilasan deb ahli ilmlarimizga ham o'zi alohida mas'uliyat yuklanadi. Shaxsiy manfaati uchun jamoatni savolidan foydalanmaslik kerak. Shaxsiy manfaat, shaxsiy manfaat. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, unda ahli ilmlar o'zi o'zaro buni hal qiladi. Shu masala to'g'ri bo'lmadi, shikoyat bo'ldi, to'g'risini aytish kerak deydilar. Lekin jamiyatning ichida, guruhlarning ichida qolganlar sabr qilamiz. Ahli ilmni obro'siga, shaniga agar shunaqa gap bo'lsa, guvohlik so'ralsa, guvohlik beramiz va adminlarni nazorat qilamiz. Abduqodir aka bunga va'da berdilar. Menimcha ba'zi ishonchli bu guruhdagi masalan Farux yoki Abbosxon yoki yana o'zingizlar bilgan o'sha ba'zi ahli ilmlarimizni ham admin qilib qo'yinglar. Abduqodir aka iloji bo'lsa admin qilib qo'ying. Va tashakkur ham bor. Aynan Abduqodir aka nazorat qilayotgan guruh haqida tashakkur ham bor. Tarafkashlik yo'q degan ma'noda. Masalan, ateistlarning guruhiga kirsangiz tarafkashlik bo'ladi-yu. To'g'ri gapirsangiz ham sizni noto'g'ri deb tushayveradi. Lekin Abduqodir boshqargan paytlarda yo musulmon bo'lsangiz ham siz mana shu gapni noto'g'ri gapirdingiz deya oladi. Shunday ekan nimadan qo'rqamiz? Hech narsadan. Xolis bo'lganimizdan keyin o'rtada hamma narsa joyiga tushadi. Meni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Yolg'onchining va'dasi ham qabul qilinaveradi ustoz. Bu savol bilan siyosiy, shaxsiy manfaatingizni ko'zlayapsiz. Xolis samimiy bo'lishimiz kerak. Bir savolni berib, keyin odamlar domlalarni otarchi deb o'ylaydi. Shunaqa tushunchasi bor. Domla yolg'onchi haqida bir gapirib bering. Nimaga gapirib beraman? Chunki mana yolg'on gapiryapti-da deydi. Ani yondagi yolg'onchini urush kerak. Domla sizga otarchimi? Siz zakaz qilasiz, gapirib beradimi sizga? Nima deganingiz u? Yolg'onchi haqida alohida gapirib kelyapti shu kungacha. Biz usullarga suyanamiz. Demokratiya kufurmas degan gapni ustoz, demokratiya kufur degan gapni shu odamni o'zi mana shu guruhda aytgan. Aytdim deyapti. Aytdim deyapti. Aytdim deyapti. Aytdim deyapti. Men o'sha aytdim deganligi uchun Abul As ibn Rabi' radhiyallohu anhu'ni misollarini keltirdim. Injilni misolini keltirdim. Savol bo'lsa ayting deyapti. Demokratiya kufur degan odam mutlaq hamma shariatga muvofiq narsani ham kufur deb qo'yadi deb bekorga gapirganim yo'q. Bunaqa kavlay bo'lish to'g'ri emas, do'stlar. Aytyapman-ku, agar ayb qidirsangiz, ayb chiqadi, kir qidirsangiz, kir chiqadi hammadan ham. Tirnog'im orasida kir bor mana. Mana, tirnog'ini orasida kir bor. Kerakmi kir sizlarga? Mana, tirnog'im orasida kir. Kerakmi shu? Men sizga oyni ko'rsatyapman, barmog'imga qaramang deyapman. Bo'ldi, yopish kerak. Abduqodir aka aytdi, mabodo demokratiyani kufur deb bilsa, shaxsiy hayoti uni. Ommaga ayta olmaydi, chunki men ilmiy asosda gap gapirib qo'ydim. Xohlasa Qur'ondan 10 ta oyat keltiraman. Hadisdan 20 ta hadisni sanadi bilan keltiraman. Sahobalarning qavlini, xalifalarning amallarini keltirib beraman. Mujtahidlarning ijtihodini keltirib beraman dedim. Bormi? Mard maydon chiqib turib shu bahsni qila oladigan. Yo'q. Tajribada ko'rdik-ku. Nimaga bizni orqaga o'tib olib montaj qilishyapti? Aqllari yetmagani uchun. To'xtadi endi, bo'ldi. Ommaning ichida demokratiyani kufur degan odam admin bo'lmaydi, chiqarib olamiz. Demokratiya kufur deydigan odam ilmiy bahsdan boshqa joyda shu gapni ko'tarsa, ban beramiz guruhlarda. Buning uchun tushunarli bo'ldi shekilli. Do'stlar, Assalomu alaykum. Aleykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Qanaqasiz? Alhamdulillah. Xotinlar. Nabbay. Endi shariy ilmlarga, ya'ni shariy savollarga javob beradigan birodarlarni bir guruhga yig'ib qo'yganmiz. Hammalardan foydalanishyapti. Ya'ni aytmoqchimizki, kimdandir shariatdan berilgan savolga xato o'tsa, sirra javob keladi.
O'sha ya'ni raddiyalar keladi. Bu kitobda bunaqa, bu kitobda bunaqa deyilgan deyilar. Faqat o'sha ozgina behurmatlik bo'ldi. Bu narsani gaplashibsizlar, men kirgunimcha. Alhamdulillah. Rahmat sizga, qora aka. Assalomu alaykum. Ozi bo'lsin. Şu ahli ilim degen, talebe ilim degen birodarlarımız diyem admin kıp koyaydık. Taklifim bu. Yok şart mas deseydi o ziyle bedesler. Deken admin kıp koyduysa yakışı bulardı. Hop. Allah'ın Allah razı olsun. Burada yakışı ıslah buldu. Bizim Allah yolda hamadan razımız. Aynısı sizge katta rahmat. Bak bizden cilatın vatgenizge. Bu sizde soru veremem degenler dedim kutup aldı ancak eğer yoldumuz. Hop. Soru cevaplarınızı şunda kurtardı inşallah. Hop. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aleyküm esselam ve rahmetullah teala ve berekatuhu. Aleyküm esselam ve rahmetullah. Bismillah. Hazret huzur. Ben Abdülmendan Kora Kemen. Huzur, bin bora huzur. Yaşlaması sağlar. Alhamdülillah. Hazır hiç kanaka başka savollarga ham javob qolmadi. Bu do'stlarimiz agar kimki agar hozir yana shunga boshlab boshqa nimalarda hozirgiday mana unday mana bunday desa uni ko'ngilda g'illig'ashtirib bordak, hech narsa qolmadi, hammasini tushunib berdilar.